Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Imron yangi klipida qizlar uchun casting e'lon qilibdi. Sizni chopdimi? To'g'risini aytsam, Imronnikiga hayronman. To'ylarga yetmadilar. Ko'pchilik menga o'sha kuni savollar yozib tashlashdi direktimga. Nima bo'ldi? Nimaga to'yga bormadingiz? Aytmadilar Imron aka. Nima qilaman? Bir og'iz kelin to'yga desalar borardim. Chiroyli ko'ylaklarimni kiyib. Kastingni ham ko'rdim. Juda ham ko'pchilik direktimni portlatib yubordi. Durdona, Imron klip olayotgan ekan. Siz chiqmaysizmi? Kasting e'lon qilibdilar deb. Balkim to'ydan keyin ayollar ruxsat bermagandir mani klipga olishga. Bilmadim yana. Mayli, ko'ramiz qani. Mandan zo'r aktrisa osillar. Xullas shunaqa. Imron akaning ijodiga faqat omad tilaymiz.